bolalarimiz bu yosh bolalilar bu kasallar bu sog'lom odamlar kasal bo'lyapti. Yomg'ir kuniga yog'yapti. Ko'chada mashinalarda yoshinib yotib yashayapti. Bir marta bir marta bo'lsa o'ringda yo'q odamni ketishimizga bir kun bo'lsa ham daroshkan ochib beringlar. Rossiya Qozog'iston chegarasida yana vatanlariga qaytish uchun yo'lga chiqqan markaziy osiyolik migrantlar to'planmoqda. Ayni paytda Orenburgda bo'lgan muhojirlarning BBC O'zbek xizmatiga aytishicha, 200 dan ortiq o'zbekistonliklar bir haftadirki yo'l yoqasidagi ochiq dalada yashashmoqda. O'zbekiston rasmiylarining bir necha bor ogohlantirishlariga qaramay, muhojirlar nega yopiq chegaralar oldiga borishyapti? Ijtimoimiz qolmadi. Kvart plata to'lash kerak. Chiqarib qo'ygan bizni platadan, anundan, kvartiradan. Ko'chada qolganimiz oxiri iloj yo'q. Bitta sherigim operatsiya bo'lgan, ko'rchay bo'lgan, ishlama ish qila olmaydi u ham. Men shunga yordam qilib nima qildim? Ham yordam hisobatda ko'ta narsalarni yuklab ko'tarib kelyapman. I u yerda biz tomonda men shaxsan men Nijniy Novgorod Liskiy rayonidaman. Sizni ishlayotgan ishingiz to'xtadimi? U boshqa odamlar ishga olmaydi. Dedi, hozir karantin hamma bir-biridan qo'rqadi, hatto kvartiraga olmadi. Biz hozir Aqpuloqda turibmiz, ikkinchisida, birinchisida, Solnovskda turibdi, u yoqda karantinga olinib deb kirgizmayapti. Bizni qanaqadir bir adiz yo'l bilan oldi. Bu yerda bir qitalar bor, 200 ta ham ko'p emas. Endi bizni u yoqdan chiqaryapti-da, jotoq joyimizdan ham ishdan ham chiqaryapti. Aralar pulimizdamiz deb telefon qilib edim-ku. Muhojirlarning aytishicha, ochiq maydonda yashayotgan migrantlar orasida homilador va yosh bolali ayollar ham bor. Bir hafta bo'lganlar ham bor, bir kun bo'lgan ham, uch kun bo'lgan ham, har xil. Bir hafta oldin yig'ilishni boshlagan bu yer. Rossiyada hammadan ustun, ko'chalardan kelgandir boshda. Asosiysi Moskva, Nijniy, Kazan, Samara, shu yerlardan kelgan. Homilador ayollar ham bor. 8 oylik, bittasining ayoli homilasi 8 oylik ekan. Yosh bolali bor, yosh bolalar bor. Taksi haydovchilari davlatlararo chegaralar hali ochilmaganini bilgan holda muhojirlarni chegara posti yoniga olib borishyapti. Men taksida kelganman. Men hech qanaqa o'zimning shaxsiy mashinam, mashinam ham yo'q. Men taksida kelganman, men taksi tashab shu yerga qaytib ketgan. Men ko'chada yotibman, ko'chada yotmayapman, anaqa o'tiribman shunchaki. Yotishga joy yo'q, kechqurun ham, kunduzi ham. Mana hozir yomg'ir yog'ishni boshladi, uje nimasi yo'q. Hozir ovqat olgandek, u ham uje tugadi. Manda chimchilab yetkazishga harakat qilyapmiz, u to'rtanovda ikkisiga nima bo'ladi ikkisiga. Muhojirlarga ko'ra hudud atrofidagi do'konlarga borishning imkoni yo'q. Ularni ichki ishlar boshqarmalari xodimlari nazorat qilmoqda. Qarmayapti hech yerga. Gay bitta taksi chaqirsang, gay ushlab olib, o'zbeklarni olib chiqib, olib tashlayman, shtraf qo'yaman degan. Qayerga chiqmaysan, mana shu yerdan degan. Ana shu dorida o'tiribmiz shu bir burchakda. Har kuni minisa keladi. Mana hozir ham keldi. Mashtakovaga bor deyapti. Sapravojdeniye qilib olib boraman deyapti. U Mashtakovaga borsak hozir mana opa bitta narsa sizga yangilik. Hozirgi momentda mana bugun xudo xohlasa Qirg'izistonning odamlarini qo'yib yuboryapti. Ular shaxsiy mashinasi o'tib ketyapti. Avtobus keldi, ularga chiqishmadi. Biz chiqmaymiz avtobusga dedi. Ularga keldi. Ularni pasolish suvasi kelib ishlayapti shuning ustida. Hozir ko'rdim ko'zim bilan pasolish suvasini. Fangla nachanilari keldi. Shuni yonida hozir Qirg'iz pasolish suvasi odamini ko'rdim. Bu oldimizda hozir biz trassani bo'yidamiz andoqa furalar to'xtab dam oladigan joy dedi. Asfalt bu yerdamizda bizni boshqa joyga jo'natmoqchi, biz jo'namadik. Ketmaymiz, mana shu yerda turamiz. Mana shu yerda nima qilamiz? Ana shu yerdan olib ketsin bizni. Biz chegaraga qarab yuramiz, boshqa yoqqa qarab yurmaymiz. Yo'q, i pulimiz ham yo'qda, opa boshqa yoqqa yurishga. Hozir Mashtakova bizga 500 km. Kim qanday boramiz? Taksiga pulimiz bo'lmasa, boshqa bo'lmasa. Mahalliy nashrlarning ma'lum qilishicha Solilesk chegara posti yaqinida ham mingga yaqin markaziy osiyolik mehnat muhojirlari yig'ilgan. Ularning 200 ga yaqin o'zbekistonlik, 400 dan ziyoda qirg'izistonlik, 50 dan ortiq tojikistonlik va boshqa davlat fuqarolari ham bor. Mana xalqimiz mana shu yerda 12 kundan beri qiynalib ketdi. Amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, bir marta yordam qo'llavoring xalqimizni. Bitta ishonchimiz sizdan yurt boshimiz boshqa nimamiz yo'q, hech kim bizni bu yerda qo'llab-quvvatlagan yo'q.